Zamonaviy o'zbek she'riyotining yirik vakili Omon Matchon 1943-yilning 14-fevralida Xorazm viloyati Gurlon tumanining Bog'olon qishlog'ida tug'ilgan. Omon Matchon o'z she'rlari bilan ko'p insonlarning qalbidan joy olgan. Ulardan biri Vatan mehri. Parvoz etdim men qushlarga qo'shilib erkin. Oq bulutlar peshonamni o'pdilar silab. Zamin sehrin shunda qalbga jo etgan edim. Oq xiromdan xayr yoqamga tolalar ulab. O'zbekiston zo'r tabarruk mavolar yurti. Beruniylar, xorazmiylar, kubolar yurti. 7 iqlim maftun bo'lgan navolar yurti. Vatan birla millatga jon fidolar yurti. Yangraganda chamanlarda bulbul ovozi. Gullar abad raqsga bundan kapalaklar mast. Sir va amu onam mehri tutash daryolar. Qayga bormay aziz nurlar jonimga payvast. O'zbekiston zo'r tabarruk mavolar yurti. Buxoriylar, farg'oniylar, sinolar yurti. 7 iqlim maftun bo'lgan navolar yurti. Birga mangu ijobatli duolar yurti. Vatan mehri hayollarim uzra billur toj. Vatan mehri orzularim ramzi bebaho. Vatan mehri iqbolimning oltin kaliti. Vatan mehri yurt ko'kida charx urgan humo. O'zbekiston zo'r tabarruk mavolar yurti. Ulug' beklar, termiziylar, daholar yurti. 7 iqlim maftun bo'lgan navolar yurti. Vatan birla millatga jon fidolar yurti. Omon Matchon shunday degan: men she'r yozsam endi uni qog'ozga emas, anov yal yonayotgan o'tga yozaman degan edi.